Agar jamiyat hayotining tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uning joni va ruhi ma'naviyatdir. Biz yangi O'zbekistonni barpo etishga qaror qilgan ekanmiz, ikkita mustahkam ustunga tayanamiz. Birinchisi bozor tamoyillariga asoslangan kuchli iqtisodiyot. Ikkinchisi ajdodlarimizning boy merosi va milliy qadriyatlarga asoslangan kuchli ma'naviyat. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Samarqand nafaqat sharq, balki dunyoning mo'jizasi. Ne aqli donishlarni taqdim etgan ulug' makon. Bu zaminda yashagan ajdodlarimiz büyük ilmiy kashfiyotlari, nodir asarlari bilan boshqa qit'alarga ham ijobiy ta'sir ko'rsatgan. Yurtimizda yetishib chiqqan zakiylar haqida so'z borar ekan, avvalo dunyoni o'z ilmi bilan larzaga solgan hadis ilmining sultoni Imom Buxoriy nomini alohida e'tirof etishimiz va faxrlanishimiz lozim. İslom olamining benazir mutafakkiri Imom Buxoriyning dunyo madaniyati xazinasiga qo'shgan hissasi beqiyos. Bejiz davlatimiz rahbari 2017-yil Birlashgan Millatlar tashkilotining minbaridan turib, buyuk muhaddis nomini ulug'lab tilga olmagan. Davlatimiz rahbari bu ulug' zotning g'oyat boy merosini asrab-avaylash va o'rganish, islom ta'limotini keng yoyish maqsadida Samarqand shahrida Imom Buxoriy nomidagi xalqaro ilmiy tadqiqot markazini tashkil etishga oid qarorni imzoladi. Oradan 5 yil vaqt o'tdi. Samarqand viloyatining Payariq tumanida insonga g'urur bag'ishlaydigan katta ilmiy bir shaharcha paydo bo'ldiki, uning mahobatidan, o'ziga xos ruhidan etlaringiz jimirlaydi. Davlatimiz rahbari Samarqand viloyatiga qilgan safarlarining deyarli barchasida dunyo ardog'idagi bobokalonimiz maqbarasini ziyorat etish, Imom Buxoriy nomidagi xalqaro tadqiqot markazini uning yonida qad ko'targan hadis ilmi maktabini ko'rish, zarur ko'rsatmalarni berish uchun tashrif buyuradi. Bu O'zbekiston tarixida birinchi maskalar yetkazildi. Biron yerda buni yo'q undaqa maska. Dunyoda yo'q deydi. Lekin O'zbekistonda birinchi hadis maktabi bilan markaz ochganimiz bu bejiz emas. Buni hamohangligi borki, buni tagida juda katta kuch qudrat bor, ilohiy kuch bor. Millatimizga bu juda katta baraka olib keladi, ilm olib keladi. Imom Buxoriy insoniyat uni dunyo imomi, muhaddislarning amiri, sultoni deb tan olgan. Muborak haj va umra ziyoratiga o'sha mutabar maskanda Imom Buxoriy nomi ila yanada hurmatda, e'zozda bo'lishganini aytishgandir. Buyuk g'oya asosida Imom Buxoriy hazratlari nomiga barpo etilgan mana shu majmua katta bir kompleksni tashkil etadi. Bu yerni ko'rish, o'rganish uchun butun dunyodan ahli donishlar kelishadi. Buxoriy majmuasi yonida katta bir majmua paydo bo'lyapti. Bu majmua bir nechta binolardan yoki tashkilotlardan yoki imoratlardan tashkil bo'ladi va hammasi bo'lib bir katta bir majmua, ulkan bir majmua bo'ladi. O'sha shaharchada bir katta bo'ladi. Bu ichida Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, hadis oliy maktabi, 10,000 kishilik masjid barpo etilyapti. Yana shu Imom Buxoriy maqbarasi quriladi. Shuning qaytadan qurilyapti. Shuningdek katta infotizimi borki, bu yerda o'sha yerda mehmonxonalar, kitob magazinlari, do'konlari yoki katta avtoturargohlar majmuasi yoki savdo markazlari quriladiki, bular hammasi kelajakda mahobati bir katta buyuk bir yoki kichik kompleks shaharcha miqyosida bo'lishi kutilyapti. Yilda bunyod etilgan Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi qisqa davr ichida jahonning yetakchi ilmiy ma'rifiy markazlaridan biriga aylandi. Bu markaz mamlakatimizga baraka olib keldi. Bu dargohda ilm olganlar ma'naviyat, ma'rifat olib ketadilar. Dastavval gapirgan bo'lsak, umuman bu ilmiy tadqiqot markazini tashkil qilish g'oyasi 2016-yil prezidentimizni Toshkentdagi Islom hamkorlik tashkilotini quruvchi sessiyasida shunday g'oya bo'lganki, ya'ni aynan Imom Buxoriy maqbarasi yoki uni dafn etilgan joyi
Aynen şunun yanında bir merkez kurulsun ki bu merkez keyinchalik İmom Buxoriyning hayoti, faoliyati, ijodi, umuman İmom Buxoriy kabi allomalarning asarlarini tadqiq etadigan bir merkez barpo etilishi g'oyasidan chiqqanlar va bu g'oya İslom hamkorlik tashkilotining 57 mamlakatlari tashqi ishlar vazirlarini bir og'izdan shu g'oyani maqullashdi va shu kunni o'zidayoq İmom Buxoriy meros o'rganadigan tadqiqot markazi ochilsin deb. Shundan keyin markazimiz ochilib, mana hozir 5 yil davomida faoliyat yuritib kelmoqda. Bu markaz bir nechta bo'limlardan iborat. Shu muzey bo'limi bor, kutubxona bo'limlari bor va shu xalqimizga aynan yoshlarimiz, jamoatchilik bu yerga kelib o'zini masalan İmom Buxoriy haqida ma'lumotlarga ega bo'lishyapti, kitobxonadan bo'yit foydalanishadi. Hammasi o'sha xalqimiz İmom Buxoriyning merosi haqidagi qandaydir ma'lumot ega bo'lmoqchi bo'lgan har bir odam bu yerga kelib o'zini o'sha ma'lumotini yoki ruhiy oziq olmoq ketmoq desa bo'ladi. İmom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazining ochilishi u nafaqat O'zbekistonda, balki bizga qo'shni mamlakatlarda, xususan musulmon dunyosida faxr va iftixor bilan qabul qilindi. Chunki İmom Buxoriy hazratlarining ilmiy merosi butun dunyoga tarqalgan. Va mana shu dunyoga tarqalgan ilmiy merosni jamlab, O'zbekistonda uni tadqiq etib, ularning tarjimasini zamonaviy sharhlarni yaratish hozirgi kundagi muhim dolzarb masala. İmom Buxoriy ilmiy tadqiqot markazida yaratilgan zamonaviy shart-sharoitlar yurtimizda ilm ma'rifatga qaratilayotgan e'tiborning bir ko'rinishi bo'lib, 3-chi renessans sari qo'yilgan ilk qadamlardan biridir. Nafaqat islom madaniyati, balki umumbashariy sivilizatsiyaga benazir hissa qo'shgan ajdodlarimizning ko'p qirrali diniy, ma'naviy merosini o'rganishga ixtisoslashgan İmom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazining Samarqanddagi İmom Buxoriy yodgor ilk majmuasi qoshida yaratilishi zamirida ham ulkan ma'no bor. Shu kungacha bu naqanki sharafga muyassar bo'lmagandik. Ya'ni 100 yillar mobaynida o'sha sobiq sho'rolar davrida va o'sha o'ziga yarasha bir mash'um bir davrlarda bunaqanki e'tibor bo'lmagan edi. Ana endi qarangki, bugun xalqimiz mana shunaqanki mana shu markaz timsolida İmom Buxoriyni qayta tiklayapti. Ve aytish mumkinki markazi yana bir xususiyati bu yerda rostmana o'sha Buxoriyning avlodlari bu yerda tadqiqotlar bilan shug'ullanadi. Davlatimiz rahbarining ta'biri bilan aytganda, İmom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi bejiz bu hududda joylashmagan. Birinchidan u Samarqandning musulmon madaniyati durdonalaridan biri ekanini ko'rsatib tursa, ikkinchidan barcha muhaddislarning peshvosi bo'lgan İmom Buxoriy maqbarasining aynan mana shu hududda joylashgani bilan bog'liqdir. Prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan İmom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi bugungacha dunyoning 34 ta yetakchi islom tadqiqot va markazi va universitetlar bilan hamkorlikka oid memorandumlar imzoladi. Qisqa vaqt ichida Britaniya, Fransiya, Germaniya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Misr, Saudiya Arabistoni, Turkiya, Malayziya, Pokiston, Hindiston, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston kabi mamlakatlardagi ilmiy markazlar bilan ilmiy aloqalar o'rnatishga erishdi. Jumladan Buyuk Britaniyaning Oxford Islom tadqiqotlari markazi, Cambridge universiteti, Al-Furqon fondi, Britaniya kutubxonasi, Londondagi Islom madaniyati markazi bilan hamkorlik yo'lga qo'yildi. Al-Furqon fondining qo'lyozmalariga oid 117 ta katalogi O'zbekistonga olib kelindi. Fransiyada markaz tomonidan nashr etilgan 10 ta kitobning taqdimoti o'tkazildi. Islom sivilizatsiyasi bilan hamkorlikda Parijda jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Fransiya kutubxonalaridan buyuk ajdodlarimiz qalamiga mansub 83 ta noyob asarning nusxalari olindi. Germaniyaning Gamburg universitetida O'zbekistonning qadimiy va boy tarixi haqida fotoko'rgazma, Berlin davlat kutubxonasida markaz kitoblarining taqdimoti o'tkazildi. Malayziyada O'zbekistonning buyuk allomalar merosini o'rganishga qaratilayotgan e'tibor mavzusida seminarlar tashkil etildi. Misrdan 130 ta noyob qo'lyozma asarlarning elektron nusxalari va 4997 ta kitob, shuningdek Turkiyadan 614 ta kitob va qo'lyozmalar yurtimizga olib kelindi. Jami 5611 ta noyob kitob yana yurtimizga qaytarildi.
Bulardan tashqari markaz olimlari tomonidan Saudiya qo'lyozma fondlaridan Imom Buxoriy asarlaridan 34 ta elektron nusxa keltirildi. Ilmiy tadqiqot yo'nalishida esa 56 ta kitob va risola nashrga tayyorlandi. Aynan shu markaz ochilgandan keyin bu Imom Buxoriyning asarlariga bo'lgan e'tibor kuchaydi. Ungacha bizda uncha masalan bu markazlar yo'q edi. Shu 2016 yildan boshlab Shahshoh instituti bo'lardi yoki o'sha Xalqaro Islom akademiyasi deylik, oldin Islom universiteti bo'lardi. Lekin bu markazda shu Imom Buxoriy markazi ochildi, Imom Termiziy markazi, Imom Maturidiy markazi, Toshkentdagi Islom sivilizatsiyasi markazi, bir qancha markazlardan hammasini asosiy maqsadi boy ilmiy merosni o'rganish, tadqiq etish, xalqimizga yetkazish bo'lib qoldi. Imom Buxoriyning asarlari shu davrga kelib kuchaydi. Masalan, bizni o'zimizni bir nechta tadqiqotchilarimizni yo'nalishini o'zi bitta Buxoriy. Kimdir Imom Buxoriyning sharh asarlarini o'rgansa, kimdir unga yozilgan sharhlarni o'rganyapti. Kimdir uni o'sha Adabul Mufrad degan juda mashhur asari bor, ya'ni odob axloqqa bag'ishlangan asari. Bu asari ko'proq o'sha biz aytam ijtimoiy masalalarga. Adabul Mufrad asari ham alohida bir tadqiqot mavzusida. Buni ham alohida bir tadqiqotchimiz o'rganyaptiki, har biri o'zining yo'nalishi bo'yicha bu va bu markaz ochilgandan keyingi bo'lgan tadqiqotlar desek bo'ladi. Yana bizlar bilamiz Imom Buxoriyni o'sha Sahih Buxoriydan boshqa Adabul Mufraddan boshqa asarlari bor. Masalan, Tarixi Sag'ir, Tarixi Kabir degan asarlari bor. Silosiyoti Buxoriy degan asarlari bor. Mana bular hammasi markazga shunchalik e'tibor berildiki, qo'l qurilayotgandi. Hatto biz dunyodagi boshqa, masalan, Saudiya Arabistoni, yoki Turkiya, Rossiya, Pokiston, Fransiyadagi saqlanayotgan qo'lyozmalarni olib kelishga muvaffaq bo'ldi. O'zbekiston buyuk ulamolar, allomalar yurti hisoblanadi. Ushbu diyordan hadis, fiqh, tafsir, kalom ilmi bilimdonlari yetishib chiqqan va buni butun dunyo e'tirof etadi. O'zbekiston bugun bunday buyuk ulamolarning ilmiy merosini o'rganishga katta e'tibor qaratayotganligi bizga xursandchilik bag'ishlaydi. Chunki ularning hayotini va ilmiy merosini o'rganish, yosh avlodga yetkazish nihoyatda muhim. Bu borada Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida olib borilayotgan ishlar diqqatga sazovordir. Ushbu markazda tashkil etilayotgan xalqaro aloqalar, konferensiyalar biz kabi xorijlik mutaxassislarini quvontiradi. Qolaversa, ushbu markazda nashr qilinadigan Imom Buxoriy saboqlari jurnalida mening ham maqolam chop etildi. Yana shuni ham ta'kidlashim kerakki, Imom Buxoriy ilmiy tadqiqot markazi xodimlarining bilim saviyalari, salohiyati meni lol qoldirdi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, markaz ilmiy xodimlari Imom Buxoriy hayoti va ijodiga doir milliy va xalqaro miqyosda o'tkazilgan konferensiya va seminarlarda ham muntazam ravishda qatnashib kelmoqda. Jumladan, ular nufuzli anjumanlarda 264 ta ma'ruza bilan ishtirok etishdi. Islom tarixi, san'ati va madaniyatini tadqiq qilish markazi bilan hamkorlikda O'zbekiston qo'lyozma fondlari muhofaza qilish, kataloglashtirish va mutaxassislar malakasini oshirish mavzuida xalqaro seminar tashkil etildi. Imom Buxoriy tavalludiga bag'ishlangan Sahih ul Buxoriy asarining qo'lyozma nusxalari ko'rgazmasi va Dunyo Islom shaharlari nomli foto ko'rgazmalar tashkil etildi. Muassasa tomonidan dunyoning eng nufuzli musulmon ulamolari bilan videokonferensiyalar va seminarlar tashkil etilmoqda. Markaz faoliyati xorijiy ommaviy axborot vositalarida ham keng yoritib borilyapti. Men Turkiyaning Yangi Shafaq nashrining asoschisi va publitsistiman. Biz nashrimiz orqali Turkiya va turkiy xalqlarining boy madaniy ma'rifiy merosi bo'yicha ta'lim berishni maqsad qilganmiz. Bu galgi safarimiz O'zbekistonning Turizm va madaniy meros vazirligi hamda Turkiyaning media holdingi qo'shma loyihasi bo'lgan Ramazon dasturlarida qatnashish uchun tashrif buyurdik. Turkiyada Samarqandda Ramazon ko'rsatuvini har kuni jonli efirda taqdim etib boryapmiz. O'zbekiston turkiy xalqlar va islom olami rivojida juda muhim rol o'ynagan. Insoniyatga buyuk allomalarni taqdim etgan hududlardan biri hisoblanadi. Bizning asosiy sa'y-harakatlarimiz insonlarning ichki dunyosini boyitishga qaratilgan. Chunki ichki olamni isloh qilmagan odam yangi dunyoni yaratishga qodir bo'la olmaydi. Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tomonidan shu kungacha buyuk allomalarimizning 30 ga yaqin asari tarjima qilindi. Bugun xorijiy mamlakatlarning eng yetakchi ekspertlari, islomshunos olimlari markazda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlarni yuksak baholab, jahonning eng nufuzli ilmiy markazlari qatoridan munosib o'rin egallayotganini qayd etmoqda.
my current undertaking research. Men Malayziya Milliy Universiteti huzuridagi nufuzli Islom Hadari institutida faoliyat yuritaman. Islom huquqi, bolalar huquqi, ijtimoiy diniy bag'rikenglik mavzularida ilmiy tadqiqotlar olib boraman. Markazga ham xuddi shunday qutlug' ishlar sabab kelganman. Bu maskandagi faoliyatim ham quvonchli lahzalarga boy kechyapti. Shulardan biri meni xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tomonidan ta'sis etilgan Imom Buxoriy nomidagi xalqaro stipendiyasiga munosib ko'rganlaridir. Bu menga alohida quvonch berdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan hashamatli, ko'rkam markaz kelgusida hadis ilmining sultoni Imom Buxoriy va bebaho yurtingizdan yetishib chiqqan boshqa ulug' allomalarning munosib izdoshi bo'ladigan yetuk olimlarni tarbiyalaydigan maskanga aylanishiga ishonaman. Zero, buning uchun barcha imkoniyatlar mavjud. O'zbekistonga kelishimning asosiy maqsadi Imom Buxoriyning Al-Jome as-Sahih kitobi va hadis ilmiga oid boshqa qo'lyozmalarni chuqur o'rganishdir. Bundan tashqari islom sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shgan Mavraun-Nahr ulamolarining hayoti va ularning ilmiy merosini ham tadqiq etishni istayman. Zero bu ham ilmiy ishim, ham qalbim talabidir. Bu markazda olib borayotgan ilmiy tadqiqotlarim kelgusi izlanishlarimning o'zagi bo'lib qoladi degan umiddaman. Biz O'zbekistonda saqlanayotgan qadimiy qo'lyozmalarni o'rganish uchun kelganmiz. Ularning ko'lami bizni hayratga soldi. Tuni kun tinmasdan tadqiqotlar olib borishni istayapmiz. Bu yerda yaratilgan sharoitlardan ham ko'nglimiz juda to'ldi. Qo'lyozmalar turli asrlarga tegishli bo'lib, ular yordamida qadimgi Samarqand, Buxoro, Farg'ona tarixi bo'yicha tadqiqotlar olib boryapmiz. So'ragan qo'lyozmamizni shu zahoti ixtiyorimizga berishyapti. Buning uchun fond rahbariyati jamoasiga katta rahmat aytamiz. Ayniqsa O'zbekistonda Imom Buxoriy merosini o'rganish va asrab avaylash borasida olib borilayotgan ishlar ko'lami hayratga soldi. Men qo'lyozmalarni o'rganish bo'yicha mutaxassisman. Tadqiqotchi sifatida o'sha davrlarda foydalanilgan qog'ozdan tortib, bo'yog'igacha, rangigacha qanday tayyorlanganini bilgim keladi. Agar rejalashtirgan ishlarimni yakunlashga ulgurmasam, yana va yana kelaman. Bu ulkaning ajib ohangrabosi bor. Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markaziga hamohang yana bir diniy ta'lim muassasasi hadis ilmi maktabi mana shu katta bir majmua bag'rida qad rostlab turibdi. Hadis ilmi maktabining murabbiylari turli xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari bilan hamkorlikni amalga oshirishadi va ilmi talabalariga o'ziga xos tarzda saboq berishar ekan. Hadis ilmi maktabida o'qish muddati 5 yil bo'lib, kunduzgi ta'lim shaklida olib borilmoqda. Yoz oyida arab tilini puxta o'zlashtirgan, hadislarni yod olishga salohiyati bo'lgan diniy ta'lim muassasalarining 10 nafar iqtidorli bitiruvchilari imtihon asosida saralab olinadi. 2019 yilni boshida davlatimiz rahbari tomonidan bu yerda Imom Buxoriy xalqaro tadqiqot markazi hamda hadis ilmi maktabi binosi qurib bitkazildi. Bu yerda ta'lim muassasasi bo'lib, bu ta'lim muassasasi o'sha islomiy bilimlarga, mutaxassis fanlarga mo'ljallangan oliy diniy ta'lim muassasasi sanaladi. 5 yil davomida Imom Buxoriy, Imom Termiziy shularni butun musulmon ummati tomonidan yaktillik bilan uni sahihligi e'tirof qilingan, tan olingan kitoblari bor. Mana shu kitoblarini o'qib ta'lim beriladi va shu 5 yil davomida bizda Imom Buxoriyni Jome as-Sahih kitoblari yoki Imom Termiziy yoki Imom Muslim o'shlardan boshqalarini kitoblariga o'xshagan 42 dan ziyod kitob boshidan oxirigacha o'qib tugatiladi va bu Samarqand, Buxoro, Xatmul Kutub uslubida o'qitiladi. Maktab tinglovchilari uchun zamonaviy sharoitlarga ega yotoqxona, oshxona, sport sog'lomlashtirish maskani barpo etilgan. Bilimli, salohiyatli mudarrislar saboq berishadi. Aslida Al-Azhari Sharifda doktorlik maqomida mehnat qilaman va buyuk Imom Buxoriy yurtiga kelib, hadis ilmidan ta'lim bermoq men uchun sharafdir. Biz talabalar bilan ulug' muhaddislarning asarlari, hadislar, ularni tahrij qilish, fiqh,
aqida, arab tilini chuqur o'rganamiz. Niyatimiz o'quvchilarimizning kelajakda xalqiga xizmat qiladigan, muqaddas dinini to'g'ri tushunadigan pokiza xulqli, ilmli shaxs bo'lib yetishishlaridan umidvormiz. Hadis maktabi islom olamining eng nufuzli maskanlaridan biri hisoblangan Al-Azhar universitetining ta'lim tizimidan andoza olgan. Bu esa har ikki mamlakat ham ikki ta'lim maskani o'rtasidagi hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqadi. Fursatdan foydalanib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovichga cheksiz tashakkurimni izhor qilaman. Chunki bu inson ilm ma'rifatga alohida e'tibor qaratyaptilar. İlimning rivojiga juda katta hissa qo'shyaptilar. O'zbekistondagi ta'lim maskanlari sonining kun sayin oshib borayotgani ham so'zim isbotidir. O'zbekiston xalqaro miqyosdagi anjumanlar markaziga aylanib bormoqda. Bu ham mamlakat rahbarining tashabbuskorligi mevasidir. Bu ezgu sa'y harakatlar kelajakda o'zining totli hosilasini beradi va O'zbekistonning diniy ilmlar sohasidagi mavqei yanada yuksalib boraveradi. Bunga ishonchim komil va umidim cheksizdir. Hadis ilmi maktabida tahsil olayotgan ilmu toliblarga mukammal saboq berish uchun maktab rahbariyati mudarrislar bilan kelishib, zarur kitoblarni olib kelish uchun bir hafta Turkiyaga, bir hafta Misrga safar uyushtirib, 5000dan ziyod kitoblarni olib kelishga erishdilar. Bu hadis ilmi maktabini, ya'ni oliy maktabni tashkil qilishda unda darsliklarni va o'qitiladigan kitoblar haqida bir qancha ustozlar bilan, xorijdagi bir qancha nufuzli bo'lgan oliy diniy ta'lim muassasalari bilan maslahatlashdik va o'sha qaysi kitoblarni o'qishga qo'yadigan bo'lsak yoki qaysi darslarni kiritadigan bo'lsak, xorijdagi nufuzli bo'lgan ta'lim muassasalari bilan tenglasha oladi degan maqsadni oldimizga qo'ydik. Prezidentimiz ham bu yerga qilgan tashriflari chog'ida xorijdagi oliy diniy ta'lim muassasasi bilan raqobatlasha oladigan ta'lim maskanini bu yerda tashkil etishni maqsad qilganliklarini gapirganlaridan keyin aynan biz barcha xatti-harakatlarimizni, sa'y harakatlarimizni mana shu maqsad sari yo'naltirdik va Turkiya, Misr, Saudi Arabistoni, Iordaniya va bundan boshqa bir qancha ta'lim muassasalarini o'sha darsliklarini, ularni o'qitiladigan kitoblarni o'rganib chiqdikda bir dastur, ya'ni o'quv dasturi yuzaga keldi. Keyin bu dasturni haqiqatda o'sha ta'lim muassasalarida muvofiqligini bilish maqsadida biz Turkiyaga va Misrga safar uyushtirdik va mana shu safar asnosida ham yoki o'zimizga kelgan mehmonlarimizdan, katta-katta ulamolardan o'zimizni dasturlarimizni ko'rsatib, haqiqatda ularni dasturlariga muvofiq ekanligini tasdiqlatib oldik. Katta bir kompleksning yana bir muhtasham qismi Imom Buxoriy yodgorlik majmuasi. Davlatimiz rahbarining ko'rsatmasiga binoan Imom Buxoriy majmuasi qurilyapti. Xartang qishlog'ining bosh reja va loyiha asosida barpo etilayotgan obyektlar tobora bo'y ko'rsatib bormoqda. Ziyoratchilarga qulaylik yaratish uchun 4 yulduzli mehmonxona, mehmonxona uylari, 3 ta avtoturargoh, avtobekatlar, supermarket, bozorcha, hunarmandchilik buyumlari rastalari, oshxona, hammom, tahoratxona, qushxona qurilishi belgilangan. Bularning bari bitgach, butunlay yangicha zamonaviy ko'rinishdagi yangi bir shahar bunyod bo'ladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Yangi masjidda ham ish jadallik bilan ketyapti. Hali qurilishi nihoyasiga yetmagan bo'lsa-da, uning mahobatini tuyasiz. 4 ta metrik minoraning balandligi 75 metr. Asosiy gumbazi 47 metrdan iborat ushbu imorat Gretsiyadan keltirilgan noyob oq marmarlar bilan bezatiladi. Ichiga 10 ming, hovli qismi bilan olganda 25 ming namozxonni sig'dira oladigan ushbu muhtasham masjid qurilishining yakunlanishini xalqimiz intizorlik bilan kutayapti. Butun O'zbekistonimizda yurtboshimiz boshchiligida katta-katta bunyodkorlik ishlari olib borilyapti. Shular qatorida aynan muhaddislar sultoni Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi qo'nim topgan joylari bu endi Imom Buxoriy majmuasi deymiz. Bu yerda ham katta bunyodkorlik ishlari boshlangan. Bugun bizning xalqimizning maqsadi, yurtboshimizning maqsadi Imom Buxoriy xorij davlatlarida qanchalik obro'ga, e'tiborga ega bo'lgan bo'lsa,
Bugün bu kişinin konum topgan joyları, yani bu majmuani ham şu İmam Buxoriyning şon şavkatlariga munosib tarzda bir majmua paydo qilishlik, qurishlik mana ishlari olib borilyapti. Aynan İmam Buxoriy majmuasiga ajratilgan hududimiz qariyb 5 gektarga yaqin va bu kishining atrofida bunyod qilinayotgan katta bir dam olish, hattoki o'zimizni ichki sayyohlarimiz deymizmi, xorijdan kelayotgan sayyohlarmi, hammalariga ham o'ziga yarasha bir sharoit, ziyorat qilishlari, dam olishlari uchun katta bir hudud qamrab olingan. Bu taxriban 15 gektarni tashkil qiladi. Albatta bu yerda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining qabrlariga ham e'tibor qaratilyapti. Oldingi yillardagidan ko'ra bu qilinayotgan qabr atrofidagi ishlarimiz ham shunday bir yengillashtirilganki, har bir kirgan odam Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining qabrlarini ko'z oldida ko'rib ziyoratlarini davom ettirib ketishlari mumkin bo'ladi. Bunday ulkan o'zgarishlar, ulug' niyatlar bilan poydevor qo'yilayotgan yangi uyg'onish davrining yorqin sahifalarini bezab bermoqda. Xulosa o'rnida aytganda, Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, hadis ilmi maktabi, umuman majmua misolida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan bunday o'zgarishlar davlatimiz rahbarining ta'biri bilan ifoda etganda, O'zbekistonda yana bir uyg'onish, 3-chi renessans davriga poydevor yaratilayotganligidan dalolat. Chunki bugungi O'zbekiston kechagi O'zbekiston emas. Bugungi xalqimiz ham kechagi xalq emas.